Har bir ota-ona farzandini doim nazoratda bo'lishini vaqtida va to'g'ri ovqatlanishini istaydi. Bu ish maktabgacha ta'lim tashkilotlarida rejali yo'lga qo'yilgan. Bu albatta har birimiz uchun juda ham qulay. Ammo bu qulaylikning o'ziga yarasha to'lovi borligini ham unutmaslik kerak. Joriy yilning 1-aprelidan boshlab bog'cha puli 15% ga oshishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu xabar rostmi? Muxbirimiz davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bunday o'zgarish bo'lishining sabablari bilan qiziqdi. Bir kun ichimlik suvining narxi qimmatlashadi, yana bir kun benzinning narxi oshadi deyishadi. Bunday xabarlarga o'rganib ham qoldik. Endilikda ijtimoiy tarmoqlarda 1-apreldan boshlab bog'cha pulini 15% gacha oshirish to'g'risidagi xabar tarqaldi. Bunga davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida farzandlari tarbiyalanayotgan ota-onalar qanday munosabat bildirishmoqda? Endi bog'cha pullarini oshishiga to'g'ri, hozirgi sharoitda 2-3 ta bolasi borlar uchun ham bu menimcha og'irlik qilsa kerak. Hozirgi sharoitga menimcha oshmaganini men uchun ham ma'qulroq deb o'ylayman. Yo'q, oshish kerak, hamma yoq narxlar oshyapti-ku. Oshgandan keyin bolalarga endi yaxshi nima deydi, sharoit yaratib berish uchun narxlar oshgandan keyin bu yog'ini ham oshirish kerak, to'g'ri. Pandemiya holatidan kelib chiqqan holda aholini sharoitiga qarab menimcha bog'chalarni narxi oshmasligi kerak. Chunki baribir ham 1-2 yil poddeshka bo'lishi kerak aholi o'zini tiklab olish uchun. O'zini narxida qolgani ma'qul. Mavzu yuzasidan Davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti vazirligi matbuot xizmati mutaxassislariga murojaat qildik. Ular yaqinda Vazirlar Mahkamasining 2021 yil uchun davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalar ta'minoti uchun ota-onalar to'lovi miqdorlarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori loyihasi e'lon qilinganligini aytishdi. Shunga ko'ra qaror loyihasida bog'chalardagi to'lov 1-apreldan boshlab o'rtacha 15%gacha oshirilishi ko'zda tutilayotganligini ta'kidlashdi. Bundan tashqari 1-aprelgacha bo'lgan muddatda ota-onalar to'lovlari amaldagi holatda qoladi, oshirilmagan miqdorda. 1-apreldan boshlab 15% oshirilgan miqdorlarda to'lab boshlaydi. Masalan, Toshkent shahrida hozirda 214 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 10,5 soatlik guruhlardagi bir bola uchun to'lov miqdori 2021 yil 1-apreldan boshlab 246 ming so'm bo'ladi. Tuman markazlarida 117 ming bo'lsa, hozir oshgan miqdori 135 ming so'm bo'ladi. Bugungi kunda respublikamizda jami 6197 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritib kelmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bog'chalarda narx ko'tarilganligi bilan amaldagi ba'zi bir imtiyozlar o'z kuchida qolar ekan. Masalan, hozirda kam ta'minlangan oila farzandlari maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi umumiy bola soni 15%dan ortmagan miqdorda to'lovdan ozod qilingan. Bundan tashqari, jismoniy va psixik rivojlanishida nuqsoni bo'lgan bolalar ham davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida to'lovsiz qabul qilinadi. Shuningdek, bir oiladan 2 va undan ortiq bolalar maktabgacha ta'lim tashkilotlariga borgan taqdirda ularga 29% kamaytirilgan miqdorda to'lovlar joriy qilingan. Ya'ni respublika miqyosida belgilangan to'lovlarning 71%ini to'laydi. Shuningdek, iqtisodiy rivojlanish darajasi nisbatan kam bo'lgan, past bo'lgan respublikadagi 68 ta tuman shaharlar va 2 ta aholi punktida 50% kamaytirilgan miqdorda ota-onalar to'lovlari to'lanishi joriy etilgan. Bog'chalardagi narxlarning oshishidan tushgan mablag'lar bolajonlarning ovqatlanish xarajatlariga sarflanadi. Shahribonu Hojiyeva, Ilyos Zamonov, Yoshlar.